Men Mahkamov Doniyor, Muhammad al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalar universiteti Farg'ona filiali birinchi bosqich talabasiman. Men Doniyor 1998 yil 1 mart kuni bahorning ilk kunida Farg'ona viloyatining Uchko'prik tumanida Qurbon Qashqar qishlog'ida tug'ilganman. Oilada kichik farzandman. 3 ta farzandning eng kichigi bo'laman. Dadam dehqon, ayam buxgalterlar. Oddiy oilada tug'ilganman. Sekin o'sha yillar davomida katta bo'lib, ulg'ayib 2004-2005 yillarida birinchi sinfga o'qishga qabul qilindim. O'sha o'zimiz tumanimizdagi 36 maktabga birinchi sinfga o'qishga kirdim. Ta'lim olib sekin asta sekin ulg'ayib do'stlarim bilan do'stlar orttirib tanishlarni orttirib ustozlarni mehrini qozonib katta bo'ldim. Yillar o'tib shu 5 sinfligimda shu baxtsiz hodisa tufayli ikki qo'limdan ayrildim. Uzoq vaqt sog'lom bo'lib turib birdaniga bu ahvolga tushib qoldim. Juda ham bir og'ir, juda ham tushkun kayfiyatlarga tushib qoldim. Hali o'rtoqlarimni orasida ham maktabga ham ko'chada ham har xil ajoyib bir qarashlar bo'lardi. Ajoyib qo'llari bilan ko'rsatishib, xuddi bir boshqacha inson kelib turganday qarab shunaqa bo'lib katta bo'lib sekin sekin shu maktabga borib maktabda do'stlarim hattoki shunaqa paytlari bo'lgan shu do'stlarim tana qilishgan paytlari bo'lgan. Ozgina dilim og'rigan o'sha paytlari. Keyin shunaqa qilib yurib, sekin hammasiga chidab, sabr qilib, tushkunlikka tushganimda shu ota-onam uchun, ota-onamni ko'z yosh to'kmasliklari uchun yig'laganimda, hattoki ko'z yosh oqizganimda bildirmasdim ota-onam. Hech kim yo'qligida o'zim yig'lab, ota-onam kelsa yana kulib, ya'ni qiynalganimni bildirmaslikka harakat qilardi. Shu maktabda o'qishga qiziqib, shu axborot texnologiyalariga juda ham qiziqishim kuchayib ketdi. Shu o'shanda har xil imtihonlardan yaxshi o'tib, olimpiadalarga borib, bilimlar bellashuvi bo'lardi. Bilimlar bellashuvida faxrli o'rinlar olib kelishni boshladim. Qiziqishim yanada kuchaydi bu sohaga. 9 sinfda bitirib, o'sha Farg'ona viloyati Qo'qon shahar kompyuter texnologiyalar kollejiga birinchi bosqichiga o'qishga qabul qilindim. U yerda ham boshida ozgina qiyin bo'ldi, lekin ustozlarimni mehribonchiligi, do'stlarimni qo'llab-quvvatlashi natijasida u yerda ham tez o'zim ko'nikib ketdim. Yo'q, o'zimni o'sha kollej o'quvchilariga ko'niktirdim, o'qituvchilariga ko'niktirdim. Ular bilan esa yaxshi muomalada bo'lib, o'rtoqlik bo'lib, uchrashib, hammasiga ko'niga yo'l topishga harakat qildim. 2014 yil, 2015 yilda shu kollejni o'qishni tamomlab, o'sha Toshkent axborot texnologiyalar universitetiga o'qishga topshirdim. Lekin nasib qo'shilmagan ekan, birinchi yil o'qishga qabul kiralmadim. Ozgina bilimim yetarli bo'lmagan hisobiga o'qishga kiralmadim. Keyingi yili yana topshirdim, yana kiralmadim o'qishga. Keyin mana Xudoga bayda shukr, 2019 yilda shu Muhammad al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalar universiteti Farg'ona filialiga birinchi bosqichiga o'qishga qabul qilindim. Birinchi bosqichga o'qishga qabul qilinganimdan so'ng hayajon bilan qattiq qo'rquv ham bo'ldi. O'qishda qanday do'stlashaman, qanday ko'niktiraman o'zimga yo qanday ko'nikaman degan har xil fikrlar bo'ldi. O'qishga keldik, o'qish kunlari boshlandi. Sekin-sekin o'sha guruhimizda talabalar bilan tanishishni boshladik. Yo'q, baxtimga Xudoga shukr, hammalari
yaxshi bir insonlar, yaxshi bir insonlar farzandlari bo'lib chiqishdi. Tushunadigan imkon qadar qo'llaridan kelgancha yordam qilishga harakat qilishadi hammalari. Qancha ularni qo'llab-quvvatlagan sari shuncha harakat qilib, shunchalik oldinga harakat qilishga harakat qilaman. Oldinga intilaman. Chunki shu yonimda do'stlarim bor. Xudoga shukr, qo'llab-quvvatlashib turadi har tomonlama. Fakultetimiz dekani Baxtiyor aka Tolipov borlar. Juda ham hali boshqacha kayfiyatda qo'llab-quvvatlab, ojizligimni bildirmaslikka harakat qilib, ojizligim, hali imkoniyatim cheklanganligiga qaramasdan shu fakultetimiz dekani, shu universitetimiz mutasaddilari hammalari, domlalar hammalari harakat qilib, har tomonlama qo'llab-quvvatlashga, kamchiligimni imkon qadar bildirmaslikka, shu sog'lom bolalardan ajrab qolmasligimga harakat qilishadi hammalari. Savollarni berishadi, tortinmasdan. Sen imkoniyating cheklangan, sen yaxshi bilim, sen pastroq bilim olasan emas, sen ham shular qatori bilishing kerak, shu sog'lomlar qatori sen ham o'rganishing kerak deb o'shalarga bergan vazifalarni berishadi, o'shalarga bergan topshiriqlarni berishadi. Xullas, chiqanday ajratib qo'yib yo boshqa qilib alohida muomala qilishmaydi. Shu sog'lomlar qatori shu hayotimda, shu yoshligimdan o'zim sog'lomlar bilan harakat qilib, sog'lomlarga intilib, shu sog'lom bolalar qilgan ishni qilishga harakat qilib yurganim uchun menga unchalik bu narsalar qiyinchilik tug'dirmaydi. Chunki o'zimni qancha qiynagan sarim qiynagim kelaveradi. Nimaga? Natijalarim yaxshi, Xudoga shukur. Har qanday ishni o'sha vaqtida bo'lmasa ham ozgina fursat o'tib yoki ozgina vaqtlar keyinroqda imkon qadar bajarishga harakat qilaman va bajaraman har bitta ishni. Imkonsiz ishni o'zi yo'q deyishgan. Shu gaplarga bunday o'ylanib o'tirib o'zimga o'zim so'z beraman. Siqilib qolganimda, tushkunlikka tushib qolganimda chiqib ketishga harakat qilaman. Shuncha narsaga erishdim. Osonlikcha bo'lgani yo'q. Yana harakat qilsam yana bo'laveradi, yana bundan ham oson yo'llari bo'ladi deb harakat qilib yashayman. Qiziqishlarim asosan futbol sport turiga qiziqaman. Judayam kuchli qiziqaman futbol sport turiga. Chunki hali yaxshi o'ynaganligim uchun jamoamda o'zimda kerakli o'rnim borligi uchun futbol sport turiga qiziqaman. Mana yaqinda o'sha universitetimizda bo'lib o'tgan tanlovda guruhimiz bilan faxrli birinchi o'rinni oldik. Bunda albatta o'zimni jamoamga hissamni qo'shgan, yetarlicha qo'shganman deb o'ylayman. Yana qiziqishlarim juda ham ko'p narsalarga qiziqaman. Bir narsalarni ixtiro qilishga qiziqaman, yaratishga qiziqaman. Yo'q narsani bor qilishga qiziqaman. Shu narsa o'ylayman, ko'p o'ylayman shular haqida. Insonlarni hayotini yengillashtiruvchi nimadir yaratishni ko'p o'ylayman. Orzularimga keladigan bo'lsak, orzularim juda ham katta orzular. Hali kichkina bir orzularimni aytib o'tib ketadigan bo'lsam, kino o'ynashga juda ham qiziqaman. Aktyorlikka rol o'ynashga juda ham qiziqaman. Chunki o'zim hazilkash qo'noq bo'lganligim uchun hali ko'pchilik bilan hazil huzul qilib yuraman. Shuning uchun kinoda yaxshi bir kinoda o'ynashga taklif qilishganda yo'q demagan bo'lardim albatta. Armonlarim bo'lsa shu o'zim yoshligimdan juda ham orzu qilib, niyat qilib yurganman. Harbiy bo'lishga juda ham qiziqqanman. Hozirgacha mana harbiylarga juda ham havas bilan qarayman.
vatanni qo'riqlay, vatan himoyachilari bo'lish uchun. Nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, farzand ko'rsam, farzandimni albatta vatan himoyachisi qilib, shunaqangi bir yuksak ruhda tarbiyalashga harakat qilaman albatta. Xudo xohlasa, orzularimni amalga oshiruvchi farzandim bo'ladi. Ya'ni pianino chalishga, qo'shiq aytishga ham qiziqaman. Hattoki o'zim yolg'iz qolganimda qo'shiqlar kuylab turaman. Har xil ajoyib. Chunki o'zimga ruh bag'ishlaydi, kayf ruhimni ko'taradi. Tushkunlikka tushganimda ayniqsa hali baqirib baqirib qo'shiq aytsam xotirjam bo'laman. Qandaydir o'zimda bo'lgan ilhom paydo bo'ladi. Yoki bir ta'sirli bir voqealarni o'ylayman. O'zimni chunki hayotimni o'zimni kelib chiqadigan bo'lsam o'zimni hayotimni o'zimda hali tushkunlikka tushishimga sabab yo'q deb o'ylayman. Chunki o'zimni imkoniyati cheklangan emas, sog'lom odam deb bilaman. Chunki har bitta ishimni, har bitta kerakli bo'lgan narsani o'zim kuchim bilan o'zim harakat qilaman. Birov boshqa insonlar yordam berishlarini unchalik xohlamayman. Sababi o'zim kuchim bilan erishsam, qiynalsam ham o'sha narsa bir o'rinli bo'ladi. Menga bir motivatsion kuch beradi deb o'ylayman. Shuning uchun hali ko'chada yurganimda ko'pchilik hali achinib qarashlarini unchalik yoqtirmayman. Chunki o'zim sog'lom deb hisoblaymanda, hali imkoniyati cheklangan deb achinib qarashsa unchalik yoqtirmayman. Yomon ko'rmayman ham emas, просто unchalik unaqa qarashlarini xohlamayman to'g'risi. Men shu bo'sh vaqtlarimni bekor o'tirishdan ko'ra, ya'ni mehnat qilish bekor o'tirishdan ko'ra bekor ishla deyishgan. Shu o'zimizda mahallamizda telefon ustaxonasi bor. O'sha yerga kirib telefon tuzataman. Kompyuterlarga dasturlar o'rnataman. Shu va shu yo'l bilan orttirgan daromadimni yig'ib, hozirda men Spark avtomobilini sotib olganman. Uni o'zim haydab yuraman. Chunki harakat qilib o'zim juda ham qiziqaman mashina haydashga. Va qiziqishim kuchliligidan shu harakat qildim, astoydil intildim. Oldimda qancha to'siqlar chiqishidan qaramasdan faqat oldinga intilib yani shu Spark avtomobilini sotib oldim. Hozirda o'zim shu Spark avtomobilini bemalol qiyinchiliklarsiz haydab yuraman o'zim. Uzog'imni yengil qiladi, uzog'imni yaqin qiladi. Mana bu raqamli iqtisodiyotga qiziqishimga sabab dunyoning yirik yirik kompaniyalari bor, dunyoda o'sha mashhur kompaniyalar bor. Ularni aksariyat ishini shu dasturchilar, programmistlar qiladi. Shu uyida o'tirgan joyda ham shu dasturni tuzib, o'sha kompaniyalarga berib, yaxshigina daromad keltiradi. Mana poytaxtimizda katta IT park ochildi. Mana u yerda ham o'sha dasturchilar o'zlariga dasturlarni olib yoki tuzgan dasturlarini u yerga berib, mamlakatimizni rivojlantirishga o'z hissalarini qo'shsa bo'ladi albatta. IT parkni endi har bitta viloyatlarda filiallarini quriladi, Xudo xohlasa. Bu yoshlarimizga aytadigan bo'lsam, shu axborot texnologiyalariga qiziqishlarini orttirsa, albatta bu mamlakatimizni rivojlantirishiga ham o'zlarini katta hissalarini qo'shishgan bo'ladi. Shu o'zim universitetimizda shu paytga qadar shu talabalar turargohi bo'lmagan, shu axborot texnologiyalari vazirligi va soha korxonalari mutasaddilarini tashabbuslari bilan mana shu universitetimiz yaqinida 300 o'rinli talabalar turargohi qurib foydalanishga topshirildi. Unda o'zimni alohida xonam bor albatta. Shu 300 o'rinli yotoqxonada 300 ta har xil viloyatdan kelgan talabalar, tengdoshlarim, ya'ni do'stlarim o'zlarini uylariga borib kelgan, sarflagan vaqtini shu yerda ikkita kitob o'qishga yoki uchta kitob o'qishga yoki bilimini yanada orttirishga, o'zini ustida ishlab, o'zini o'sha
sohaga kerakli bir kadr sifatida tayyorlashga harakat qilsa, albatta bu o'zlari uchun ham, oilasi uchun ham, moddiy tomondan o'zi uchun ham ancha foydali bo'ladi deb o'ylayman.